12'lerge kança beradı? Gidete 2,5-3 bin veren mi? 25 milyon, 30 milyon ya kontrol etti. Flexlere yok eken. Arka tomuğundaki apşikoları. Bitti kriloda kraskası var. Bilmadım ben de. Bu yan gidete 25 milyon 30 milyon çıksa kere 12'ler ya. 30 milyon tipası yan çıka uğradı. Görüşlerimiz var. Rolar yan almıştırılırken. Hop boyulgan. Hop. Şu maşinamızın rolü. Savol. Kimde kim biladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qo'yinglar, qaysi mashinaning roli bu. Sirazi tas like'ladi bosib. O'g'li tas bosib, bandishani kuchaytirib turamiz. Mana shunaqa mashinalarda hammamizga nasib qilsin. Assalomu alaykum hurmatli omonlashar. Mana bugun Andijon mashina bozoridamiz. Bugun qolasi 2-dekabr. Dekabr sanasini 2-chi kunlarda turibmiz. Mana Spark qatorlarida Spark abzorlarini boshlab yubordik, xudo xolasa. 2019-yilda ishlab chiqarilgan Sparkimiz 110 ming yurgan ekan. Mana ma'lumotlari 9900 kami bor deb qo'yibdi endi. Variantga ham balo uradi. Mashinamiz top toza, hamma uzor, avtomat korobka ko'rishlar mumkin. Pozitsiyamizni 4-chi pozitsiya desak ham bo'la oladi. Hechqanday bo'lmasa avtomat korobka. Apshikalari ham juda ham yaxshi holatda, torpedada ko'zni chexollar bor, signallarni chexollar bilan qoplangan va tom qismlari. Suvak va hamma yog'ini gapirishni hojati yo'q, chunki mashinamiz top toza. Orqaga flexlar tortib qo'yibdi akamiz. Chotki qilib. Mana ko'rishlar mumkin bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p, mashinani oxirida motorni ko'rsatib o'taman. Video registratorlari ham bor ekan. Oh, keyin vod kolonkalari. Kolonka qo'yaman deb yurmaysizlar. Gaz balonlar, zapaska hamma yo'q joy-joyida. Buni g'idata 5000 yo 6000 ga variantga chiqarib beramiz deyapti. Agar 5000 bo'lsa, chi qiynalib bo'ladi. Agar 6000 puli bo'ladigan bo'lsa, sal o'ziga yengilroq bo'ladi degan maqsadda 6000 ga deyapti. Lekin 5000 ga ham variantga chiqaveradi. 19-imiz. Lekin ko'rinishda vot normalni mashina. Ko'rinishda chiroyli. Toshkent motor iBase konditsioner bor, gidravlika yo'q ekan. Ko'rib turibsizlar, mana gidravlika betta bo'ladi. Yo'q mashinada. Gazlarimiz bor, yaxshi. Mashinani sastayanasi ideal, вообще dahshat. Ko'rib turibsizlar. Xo'p, yonida yana bitta mokrimiz bor ekan, mokri asfalt. Ili jikami. Ja unaqa kraskasini farqiga bo'lmayman. 130 ming yurgan ekan bunisi 18. 9300 ekan. Turslar barlari bor. Sidinlar bek chexol. Onlar ham yaxshi. Bayu bayu qo'yamiz. Bir xon nomerlarni yozmayman. Mana 0070 deb qo'ying-a. 0070. Bo'ldi. 222 stoplarimizni ko'rib turibsizlar. Gaz balonlari bor. Xo'p. Balonlar ham bor ekan zapasga. Xo'li to'liq ma'lumotlarini ko'rsatib beramiz. Sensorlar joyida. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mana 130 918 toza. Mashina yaxshi. Munus qancha chiqadi aka bu ham? Bu 4000 ga chiqaradi variantga. Yo'q, 5. 5 mi? Eng kami 5 ga. Bu ham avtomat korobka mashinamizni ko'rib turibsizlar. Barlar bor, sidinalarimiz chexol, tom qismlari. Bu ham kraska toza deb bo'lgan ekan. Bu ham 4-chi pozitsiya. To'g'ri, flexlar tortilgan. Bunga ham zo'r qildim. Yo'q, qo'yaverasizlar bir xato. Hop. Gaz balonlar, pioner kolonkalar, choklari juda ham yaxshi. Orqada mana gubkalarni ham ko'rib qo'yishlar mumkin. Arzimagan narsa-yu, lekin u yaxshi ko'rinadi odamga. Qandaydir bitta ochatdi u gubka. Video ko'rayapti. Joyga chiqib olmanglar yana.
Toshkent, Abis Conditioner, gazda bor. Qurib ko'ramiz. Uygani 132 ming, 9 ming, 300 ham bor. 4-chi pozitsiya 18 kraskalari toza. Qaysini? Balonimi? Gapirgan odam o'zini ham video yopdi. Buni Moni yili necha akini? 15. Bu 15. Kraskasi qanaqa? Bitta kriloda kraska, qolgan joy toptoza. Bitta kriloda kraskasi bor. 3000, 3,5 ming puli borga variantga chiqib boradi. Probega qancha olgan buni? Probeg 150. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Birinchi pozitsiya afshubkalari bu tomondan tarpedi va chexollarni ko'rib turibsizlar, barlarni, tomlarini ham apelsin qilib qo'ygan ekan. Yaxshi. Pedallar ham almashtirilgan, chotki qilib ustiga bot. Naklevatka qilinganda, короче. Nima deydi uni? Anaqa. Abzorlarni qissa-qissa qilib boryapman. Mana 222 stop faralari orqasini kalit ko'rsatgan bo'lgan ekan. Video registratori ham bor ekan, kichkinagina turibdi. Kapotni ochdimmi? Kapotni ochmayapman. Yaxshi. Ruli ham o'ziniki emas. Lacetti rulmi bilmayman. Mana Toshkent motor. Kondisioner yo'q, gidravlika bor, gaz bor, yaxshi. Kondisioner ya unaqa muhim emas ekan. Xullas, nomerlari shu 1 2 3 4 ta mashinamizga 33li 124 0077 nomerlar ketaveradi. Yana to tabeldagi nomerlarni ham qo'yib qo'ysa bo'laveradi. Bu mashinalarimizga gap bo'lishi mumkin emas, akalarimiz bozorda. Shu nimani variantga bankka ham chiqarib beraveradi shu. Variant bank dislami. Variantga mana shu 19 18 larimiz 5000 6000 puli borga chiqib qoladi. Nariga 15 imiz. Dedi 4000 to'ylarimiz 5000 ga chiqib qolaveradi. Ko'ringlarchi. Xo'p, 2013-yilda ishlab chiqarilgan Spark'imiz aka, stalnoy svetda ko'rib turibsizlar. Toshkent motor, Ibis konditsioner sistemalari, gidravlikalar bor, gazlari bor, ko'rib turibsizlar, mashinani motorlari bozorga tayyorlanmagan. Toshkent motor kuchligidan, qattiqidan. Ko'rishinglar mumkin. Kraskalari yo'q bo'yapman. Kraskalari toza dedi, akamiz kraskalari yo'q dedi. Balonlari oldingi yurgan holati yaxshi, yana yuraveradigan. Endi ichki ko'rinishlariga keladigan bo'lsak, 3-chi pozitsiya ekan mashinamiz. Ko'rishinglar mumkin. Apshipkalari, bokovoy upravleniyalar, torpeda, barlar yo'q, sidinamiz 5 chexol, tom qismlari. Ko'rishinglar mumkin. Rollar ham almashtirilgan. Xo'p, bo'yilgan. Xo'p. Shu mashinamiz roli. Savol, kimda kim biladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qo'yinglar, qaysi mashinaning roli bu? Ko'ringlarchi. Mashinamiz 248 ming yurgan dedi akamiz probeglarini. Ichki tomon mana orqa tomondan ko'rinishlari, apshipkalari ham yaxshi. Chip-chilinganlari bormi, nechi bor? Zato Pioneer kolonkalar bor. Mashinamizda 222 stop faralarimiz ham yondirib turibdi. Mana kolonkalarimiz, gaz balonlar, zapaska, damkrat hamma kerakli jihozlar bor mashinamizda. Yaxshi. Rubkalar ham bor ekan, bu tomondan ko'rsatib o'taman hozir. Orqamizda mashina bor. Ko'rishinglar mumkin. Nech pul deyapsiz aka buni? 72 kam bor. 72, 7200 kami bor. Variant bankka qanaqa bo'ladi aka? Belisa bo'ladimi? Naqd sotamiz. Faqat naqd sotamiz. Qayerda mashinasi aka bu? Asaka. Asakaning mashinasi. Dokumentlarda muammo yo'q. Xolisi bexijolat bitaveradi. Natarisa pulni sanaveradi, nomiga o'taveradi. Bo'laveradi aka. Bozor necha pul qildi aka? Yo'q, hali endimi? Endi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Bozorini bersin. Xo'p, aka, bu qanchalarga bo'lib qoladi oxiri? Kelishadigan bo'lsa, hisob. 68 larga. 68 larga to'laveradi. Naqd pul bo'lsa 68 larga kelishsa bo'laveradi. Bo'laveradi, nomeringizni aytib qo'ying aka, yozib qo'yamiz. 97 li 447 447
447 22 21 O'zbekiston vaqti bilan telefon qilib, akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Moshinaga gap bo'lish mumkin. Dokumentlari bitaveradi deyapti. Oxiri 68 ga qilaveraman deyapti. Siz shu akamiz bilan telefonda bog'lanib, narxlarni kelishishingiz mumkin behijolat. 145 ming yurgan dedingiz uni? 2012. Motorlarimiz koreyski motor, birinchi pozitsiya gidravlikalar bor. Skraskalar qanaqa aka bunda? Skraskasi eshikda bor, pastida bor. Ichiga o'tmaganmi? Xo'p, balonlari ham yaxshi ekan. O'zini hali eski kazichkali balonlari birinchi pozitsiya mashinamiz, obshipka holatlari, ichki holatlar torpeda, sidinamiz chexol, barlari yo'q, u normalni. 145 ming yurgan mashinamiz. 12 ming. Birkalari ham 12. Flexlari yo'q ekan. Orqa tomonidagi obshipkalari ko'rishlar mumkin. Bularda orqani ocha olmaydi. Nariyoqdan ocha. Rangi ham ishkali. Ko'rib ko'rasiz. Ha, orqasini ochib ko'ramiz. Yo, kalitga ochamikan? Ha, bo'ldi. Choklari ko'rishlar mumkin bu tomondan. Zapaskalarimizdan bor gaz balon ko'rib turibsizlar. Gaz balonimiz yangimi? Yili nechi buni? 12-chi. 12. Olaradi. Xo'p, bu tomondan ko'rinishlari mashinamizda. Ko'rishingiz mumkin. Mana bu tomonda eshigida kraskasi bor dedi. Atak hamma yo'g'i toza ekan. Mashina ham bo'lishi mumkinman. 62 kam bor dedi akamiz. 62 dan tushib beramiz. Bolaveradi aka. Buni yili, buniki ham 12 da. 2-chi pozitsiya konditsionerlar bor, gidravlika, koreyski motor ko'rib turibsizlar. Bunisini gazi yo'q, bunisida gaz bor. Mashinamiz benzinda yuribdi. Ko'rishingiz mumkin. Balonlarni ko'rib turibsizlar, ozmuncha yurgan holati normal. Buni kraskasi qanaqa aka? Orqa eshigida bor, xolos. Mana, mayitda bo'lsa kerak menimcha. Mana shu yerda jicha gurun topgani izi chiqib qopti. Xo'p, bunisini probeglarini hozir ko'rib o'tamiz. 2-chi pozitsiya dedik, mana. 2-chini ham 2 yevroga o'xshaganroq ekan bu. 2 yevro shekilli, chunki ikkitali ekan o'zsizlari. Stiklo podyomniklari. Barlari bor, sidinamiz chexollar bilan qoplangan. Mana ko'rsinib bu yog'i yarim chexol. Tom qismlari ham yaxshi, pollari ham juda ham go'zal holatda. Mashina unaqa urinib, tilinib, yirtilib ketmagan. Qarochi, mashina talabga javob beradigan. Orqa tomonga flexa tortib qo'yilgan. Orqa tomon obshipkalarini ko'rib ko'ramiz. Ozmuncha mayallarda shilinishlar bor, lekin mayallari urinib ketmagan. Pollariga ham yaxshi narsalar tashab qo'yibdi. O'g'ri deydimi? Xo'p, endi bunisini kalitga ochadi, nariyoqda ko'rmadim. 62 kami bor deyapti kanki. 13 mi, 12 mi shunaqa. 12 13 u yerda. Orqa tomondan ko'rinishlari. Hurmatli obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, Spark qatorlardamiz. Spark Abdullarni davom etkizyapmiz. Endi sizlardan bitta poddeshka doimo so'rayman. Kanalimizda yangilar obuna bo'lib qo'yamiz sirasi. Videolarimizga, har yangi videolarimizga sirasi tas layklarni bosib, o'g'li tas bosib, podlishkani kuchaytirib turamiz. Mana shunaqa mashinalarda hammamizga nasib qilsin. Ne to'ka bunaqa Spark, boshqa mashinalardan ham olish hammaga nasib qilsin. Olish niyatida yurganlar, sotish niyatida yurganlar niyatiga erishsin. Podlishkani yoramiz akalar. Podlishka qilib, ta'sir layklarni bosib, kommentariyalarda uka, ishlaringizga omad deb tursanglar. Ijodda davom etaveramiz akalar. Buni 6200 kami bor dedi. Yilini 12-13 yani. Buni kraskasini bu tomonda dedi. Xullas akalar, bunisi stoyishi. Mashinani olib bo'laveradigan yili 12 degan. Variantga bankka qanaqa akalar bu? Bor sharoit. Sharoit bor. Variantga qanchaga chiqadi? Kelishamiz ustida turib kelishamiz. Bankgacha necha pul chiqarib berasizlar? Chiqarib berolmaymiz, biz allashmaymiz, o'zi chiqarib olaman desa. 12 larga qancha beradi? Deta 2.5 ming, 3 ming beradimi? 25 ming,
30 milyon ya yakın pul ya. Şu 2.5 3 milyon ya bu yakın deyken. 2.5 3 milyon pulu var ya maşinamız çıkar adıken beyim ona. 25 milyon 30 milyon ya bu yakın kete uğradı deyipte. Maşinalar yakışı gördü duruşuyla mümkün. İki oğuyu hazır bitti numar ayeti bitemiz. Hakan numarız yazıp böyle. 90 547 82 18 Özbekistan vakti bilen telefon kılıp hakanlarımızdan bağlanışıyla mümkün. Çıkar adı be hocam. Dokümentlerden bomba yok hakan. Bol orada. Maşinalar kayıttı ki. Şahar. Toşki. Dokümentlerle bitti orada yaptı bu be hocam. Aşıktan bitti orada. Hiç kimi çıkaya bağlamıyordu. Bol orada hakan. İşleri tiyamat. Bozoyla bir sanki. Çok güzel. Bana hürmetli abunatçılar 2012 yılında işler çıkarken yani bitti. Box parkımızda düş geldim. Görüşler mümkün. Kareski motor kondisyoner hidravlikler var. Gazları yan turibdi. Ko'rsa motorları ishlagan holatda. Traskalari yengil asmış deyapti. Hop. Balonlar ozmi uchirgan. O'rtacha holatda ekan. Unaqa yilib pachaqchi yetmagan mashinamizga. İkinci pay ise apşipki holatları, tarpeda çikolları, barları, sidelerimiz 5 çikol tomları, hani görüp duruşlar. Prabeye kaç o yanıdı? 320 mi? Orkanı açıp bu evi tüketemiz. Suvayı bütün mü maşinamızdaki? Suvayı bütün. Kesip alışken joyu yok. Orka tam apşipki holatları, bu zamandan görmüşleri. Körüleçi, arzor oğudan, çöntayı bopudan. Hop, boldu boldu açıldı ki. Hop, gazlarımız köp duruşlar, zapas kele var, damkırat, çünkü külüç külüçlerim türüptü joy joyda. Görüşüyle mümkün çok kısımlarını. Hakkı neç buldu yapız bunu? 6 bin kamı var. Variant ki, yok ki bank ki? Yok, bank mi hakkı olsa haber oranız. Bank neç bul çıkabilir hakkı bunu? Bulmadı bende. Bu yam gitti. 25 milyon 30 milyon çıksa kere 12 lira ya. 30 milyon tepesi yam çıkı uğradı. Maşına kayıttı ki Aki? Celebey'den mi Aki? Özüm namında. Celebey'den. Dokümetlerden mama yok. 5 dolar bitti orada. Ala gence öyle ne derse bitti orada. Bola orada Aki. Numeriz yazıp koyalı. 93'lü. 93'lü. 398. 12-32. 12-32. Aki okunu buluş. Hangi yakı veriyorsunuz? Tasıştırı bu ise. 5.5'dan az gün öt veriyoruz. 5.5'dan az gün öt veriyoruz. Bala orada. Hürmetli görüşüyle mümkün 5.5'dan az gün öt veriyoruz. Fakat nakka bu ise iştiriye, ters ters işte bitiriye. Geliş oramız, moşnamız yürüp yürüp de yakışı dedi. Suvayı bütün de yaptı. Kraskalar da yengil asmışı. Görüyorlar, kız kadyonlar bu ise üç bu numaralara telefon kılıp akamızdan boğulan işine mümkün. Görüyorlar ki, hadi yaptı moşnamız. Like basıp koyamız, maddeşkeni yorup duramız.